şimdi avtohalaket uğrayanlar oladı. Şurada da işte mahkumlardı, mahkum komandaygilerdi. İşte pul alıştığı, yorki mesela bu varken haydoçu mesela pul verişliği, aldırgı muamalada hani geçer? Hozirgi muomalani bilmadik, shariat muomalasida o'zi qazoan bunaqa hukmlar qolmadi, ya'ni qazo yo'q. To'g'rimi? Qozi olib kelib, urganni, o'ldirganni, o'lganni valilarini chaqirib, o'rtada narx belgilab, bo'yniga qo'yib, undirib, undirmasa oqildan olib, oqil kim? Mahalladagi qarindoshlar. Oqil merosxo'r. Merosxo'r. Qachon voris deyiladi? Merosxo'r deyiladi. Mülk kalsa miras kal bo'ladi. Qarz qolsa aql bo'ladi. Tushundingizmi? Ayin bilan aqil. Ha? Aqila, aqillar. O'shalardan undirish qazoan yo'q. Bugun endi musulmon xalq, musulmon millat ichidamiz, hammamiz musulmonmiz. Odamlar so'rayapti, qiyomatda menga javobgarlik yo'qmi? Bo'ladi. O'sha javobgarlikdan qanday qutulaman? Diyasini diyonatan to'lab qo'y. Diyonatan. O'zi marhumning egalari masalan bitta insonni har bir a'zosini narxi turadi diya masalasida. Ha? Ko'zni narxi bor, burunni narxi bor, qo'lni narxi bor, oyoqni narxi bor. Sotish ma'nosida emas. Shunga talofat yetkazsa shunga to'lov ma'nosida. Bütün boshli insonni narxi 100 ta tuya. 100 ta tuya ham bir xil tuya emas. 33 ta o'rtacha, 33 ta pastroq 33 ta yaxshi sifatli tuya. Taxminiy hisobda 40-45 ming dollar atrofidagi miqdor chiqadi. Shuni shu masalalarda kelishib olsa, ular inshaalloh robbil alamin diyonat yuzasidan mas'uliyatdan soqit bo'ladi. Lekin dunyo qonuniyatlariga ko'ra unga berilgan jazo endi islomga aloqasi yo'q uni. O'sha jamiyatda yashayaptimi, uni jazosini o'sha orqali qilishaveradi. Uni musulmonni ya'ni islomiy tushunchasidan mas'ul emas u. Tushunyapsizmi? Biz masalan svetofor qizil chiroqdan o'tib ketsa, shtraf yozyapti-da, o'sha shtrafni to'lasa bo'ladimi desa, bu diyonat yuzasidan emas bu gap. Bu jamiyatdagi jamiyat o'zi nima edi? Odamlar bir regionda bir qonun qoidalarga kelishgan ahvolda bir-birlarini haqqi huquqlarini himoya qilaroq yashashlariga jamiyat deyiladi. Ana shu jamiyatning qonuniga ko'ra ular shtrafini to'layveradi. To'lagan to'laydi, olgan olaveradi. Lekin u qanchalik adolatlik, qanchalik insoflik, bu masalalar diyonat jihatiga aloqasi yo'q. Men o'shaning uchun masalan, markab mashina minib ketayotgan odamni orqasidan suratga olib tarqatishlik haqida savol bo'lganda, shuning uchun diyonat jihatiga e'tibor qaratib gapirdim. Millatdan xoin yasashlik bu dedim. Hozir ham shuni aytaman. Diyonat yuzasidan. Shunaqa. Endi bunga nima taklif berasiz desa, qazoan bugungi kunda amal qilayotgan shar'iy asosda emas, umuman shunga qanaqa yechim bor desa, har kim har xil gapni gapirdi. Ba'zilar shunaqa gaplarni gapirdi, u shariatni tiqishtirmoqchi bo'lyapti. Yo'q, shariat unaqa demaydi. Masalan, bir domlamiz hamma taniydi, muhtasib masalasini qo'shtirar shu joyda. Qadimda muhtasiblar bo'lgan, shu suratga olib jo'natganlarni muhtasib desak bo'ladimi? Desak bo'lmaydi, qanaqa qilib deymiz uni? Muhtasib bo'lsa bo'ladi u. Ko'chada hamma muhtasib emas-ki. Shunda yechim bor endi. Xo'p, shar'iy asosda muhtasib ijozati bormi? Ha. O'shunaqa suratga oladigan odamlarni alohida ishga olinsin. Ishga olinsin. Biz hech qachon yo'l harakati qoidasini buzib yurgan odamlar tarafdori emasmiz. Ularga maxsus kiyimlar kiydirilsin. Ularning qo'llariga telefon emas, yaxshi kamera berib qo'yilsin. Ular ko'rgan odam xuddi gayini ko'rganda tormoz bosgani singari uni ko'rganda ya'ni ogoh bo'lsin. Mana bu shunaqa qilinsin. Yechim shu. Qilinsin. Keyin bu poylab olmasin bular. Bu Yevropalarda boshqa joylarda bor. Masalan, noto'g'ri joyga to'xtadingiz, parkovka qildingiz. Keladida ular qo'lida surati bor, hamma narsasi bor. Aytadiki, bu yerdan oling bir minut vaqt sizga deydi. Sizni ogohlantiradi oldin. Olmasangiz keyin chiqitib yozadi, jo'natib yuboradi. Keyin yoki o'zini haligi evakuatorlari bor. Olib keladi, uni olib mashinangizga olib ketadi. Ogohlantirgandan keyin
ogohlantirmasdan to'g'ridan to'g'ri taqillatib tashlamaydi. To'g'ri taqillatadiganlar ham bor. Lekin ular haqiqiy ma'noda muhtasiblar. Diyonat yuzasidan joiz emas ko'chada har qanday odam olib musulmondan so'rayapti-da, men musulmonman. Mendan musulmon bir narsani so'rasa, shu qilgan ishim halolmi desa, aytamanki, qilayotgan ishing halol emas. Chunki sen mas'ulmassan bunga, muhtasibmassan, bu ishda ishlamaysan va bu bilan sen kimnidir orqasidan josuslik qilyapsan. Uni borib ogohlantirmaydi ular. Ogohlantirmaydi. Hozir eng qimmatlardan bittasi ostanovkada qo'yib qo'yish. Ya'ni bu yoqda sharoit ham 100% javob bermaydi. Xato hammada bo'ladi. Bitta rasmga olib jo'natyapti, bittada qanchaga tushyapti? 700 ming, 800 ming, 1 millionga tushyapti. Ularga 15% beryapti. O'sha pul ularni qiziqtiryapti. Noto'g'ri. Haliga sizga aytgan gapingiz bo'yicha diyonatan musulmon odam diyonatli bo'lishligi, vijdonli bo'lishligi qiyomat kunida so'roq-savolni o'ylashligi kerak. Xatodan xolimas inson. Lekin shu bilan birga qazoviy masalalarni diyonat masalalariga aralashtirib olmaslik kerak. Qazoan deganda vaz'iy qazoni aytayapman. Shar'iy qazoni emas. Vaz'iy qazolar bor, ha? Ya'ni keyin joriy qilingan demokratik jamiyatning ichidagi qonun qoidalar. Bularda o'zini ishtirokchilarini, ya'ni ishlovchi muhtasiblarini qilish kerak. Yechimi shu. Ish bilan ta'minlanadi va ko'chadagi odamlar biroz sergak bo'ladi endi. Ular haqli, ularning qo'lida diplomi bor, ya'ni to'g'ri ma'noda ruxsati bor. Ular suratga ola oladi, ularning raqami ma'lum bo'ladi bu. Bunaqa qilish kerak. Lekin o'sha odam bosib ketgan, uni bosib ketishligini anaqalari bor. Qasddan qilishi mumkin yoki xatoan bo'lishi mumkin. Xatoanda albatta diya to'lanadi. Va shuni diyonat yuzasidan marhumni egalari masalan 40 ming 45 ming dollar pul chiqyapti-da, 20 ming bering rozimiz desa, u rozi bo'laveradi. Egasining haqqi. To'la borsa yaxshi. Menga bir kishi kelib aytdi-da, bir kishini shunaqa bo'lavdi deydi, juda noinsofli qilyapti-da falonchilar deyapti menga. Men nima bo'ldi desam, shu pulini so'rashyapti, so'raydi. Katta so'rayapti-da deydi. Katta so'rayapti deydi. Qancha so'rayapti desam, 100 million deydi. 10 ming dollar. Tez berib quturing dedi. Ha, o'zi asli u 50 ming so'rashga haqqi bor. Inson pul bilan o'lchanmaydi-da, odamlar shunda zulmga uchrab ketavermaslik kerak. Tushunarlimi?